Yomon baland shu daraxt, ha? Chiqib beray mana shunga. E, Gar o'ynasam uchigacha chiqaman. Qani bitta ko'raychi, chiq chiqani. Oo, shom payti yong'oq daraxtiga chiqib bo'lmaydi-da. Sport o'ynasam mana yuk moshina bittada ko'taraman. Qani bir ko'raylik qani. Nima bo'ldi, Mish polvon? Qizimasdan turib o'zi ko'tarmaydi-da mana shu. Vechni bahonang tayyor. E, qara mana 2 kilo samsan yebdi. Man gar o'ynayman, shu samsani man yeb berib bilaman. Yana boshladingmi? E, tur hozir boramiz. Rostdan ketamizmi Jizzax? Aka, man gar o'ynab ketmasak bo'lmaydi. Menga ham farqi yo'q. Bitta 2 kilolik somsa, bir kosa qayla, agar 15 daqiqada yeb tashlasangiz, Bosimbodan 400 ming pul, yana yeganingiz bepul. Vaqt ketdi. E, siz yomon mana bu odamga ishq ekani. Ukam bo'ladi bu. Aka, nima bo'ldi? Ha, Mish polvon karillaysiz. Yo'q, man o'zi kechqurun ko'p ovqat yemayman-da. 6dan keyin yemasdim o'zi. Bo'lmasa ertaga ertalab keling. Ya hammasini shopir deb o'yla. Tez-tez haydab kelsa qornim och qolib, shu man yerdim. Shopirga nima deysan, o'zi tashib ketsa nima qilasan? Sport o'ynasam Toshkentgacha o'zim haydab boraman. Yo'qol bu yerdan. Haydab boraman.